Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar, YouTube ishqibozlari. Toza hisori, qo'chqor ishqibozlari. Mana bugun haftaning xudo xolasa bugun payshanba bo'ldimi? Payshanba 19 sentyabr 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Mag'lon shahridamiz, kombinatdamiz akalar. Xushnudbek ukamiz Surxondaryo uzundigimi? Surxondaryo uzun tumanining akalar udar qo'zlari keldi. Ana, hozir kelinglar, Toshkentli akalarimiz kelib olishdi. Haqiqatdan zo'rlariga. Kelgan odam akalar olib ketyapti mana. Nechta keldi? Shudbek? Aka, vaqtimiz 50 bor. 50 ta mana shu yerda. Ha, mana shu yerda 50. Obshi nechta qo'y chiqadi? 4 parta qo'y chiqaraman aka, xudo xolasa. 4 parta. 4 parta qo'y chiqaraman. Qo'ylarda qo'zlar zo'ridan kelgan. 10 oylik bormi ular, Shudbek? 10 11 oylik aka. 10 11 oylik urug' boblardan yem yeb turgan semiz qo'zlar akalar. Xudo xolasa, like bosib yaqinlarga atmetga qo'yasizlar. Go'sht yog'iga to'g'rilab beradigan narxda akalar, lekin urug'ga sotsangiz bildan keyinga 12-13 million narxda sotasiz, xudo xolasa. 50 ta 10 oylik, 11 oylik qo'zlar. Nuqsoni yo'q-a? Aka, nuqsoni yo'q, ular qo'ylarni ko'rolmasa. Hammasi zo'r, yeb ichlari. Qo'ylarga bitta baho beringlar akalar. Bo'ylari akalar 75, 80 oldi chiqib qolsa kerak, xudo xolasa. Shunaqa aka. Qo'zalari mana aka. Bu boquvchi ham go'sht yog'i qoplaveradi ana, o'sha ko'raveradi. Ha, o'zi bilinib turibdi. Hozir akalarimiz o'zi zo'r nima bo'ldi. Ana qo'ylar. Bironta bir xunigi yo'q ekan akalar. Bironta dumbaz ostida qo'ygan xunigi bilan qo'ylar qaray. Shishaydan katta bo'lib ketdi ular, ha? Ha, Shudbek qancha bu 50 tasi? 50 boshini qanchadan bunaqa qarang, yuzini yaltiraganda qarang. Hammasi yaltiraydi. Qancha? 4 million so'mdan, aka. Ya to'rdim-a, yopishtirib aytding san. Bor aka. O'zingiz chiqarayotgan qo'ylaringizga qarab xolis so'rang aka, necha kundan o'tib bersam bo'ladi. 3.5 dan berasizmi? 3.5 dan kam bo'ladi. Optimga, 50 tani olganga. Optimga ham aka, endi tashog'i yo'q-da, bo'ldi ichida. Mana mayda deyotgan qo'ylarini mana ko'ring aka. Ya qo'ylar zo'r, qo'ylarga bir nizza yo'q. Endi narxini sal yo'lda qilib bersangiz, xudo xolasa. Go'shog'iga ham qoplaydi qo'ylarim aka. Necha kilo go'shog' qiladi mana shular? 35 kilo sirenliga aylanaveradi, 35-35 kilo tevasida qo'zlar. Mana qo'ylar qarang, yo'lida qilib ayting. Bir joyga. Shundan gapirsam bo'ladimi? 39 danmi? Ha, aka. Optimga bitta olsa, aka, bir qurani ekan emas. Mana belgisini ko'ring. 3 tane farqi bor, aka. Ha. Qolgani qora, aka. Mana bitta qora emas, aka. Qo'zlar zo'r ekan. 3 million 900 dan deyapsizmi endi hozir? Ha? 900 dan aka. Mana qo'ylar akalar. Mashalloh. Ey, zo'r yetilganda. Mana akalarimiz Ohangaron nami aka? Ohangaron. Ohangaron qayerdan? Ohangaron Qoraqtoy. Qoraqtoy. Akalarimiz mana naslchilikka beldan keyinga tarbiyalaymiz deb 8 dona olishdi. Alloh barakasini bersin. Xudo xolasa akalar kelaverasa yo'lida qilib beriladi. Qo'ylar yoqdimi aka? Siz xolissiz-da endi hozir? Sizga o'zingizga o'xshagan akalar keladi. Qo'ylar yaxshimi? Ha? Go'sht yog'i ham to'g'ri kelaveradi-da, xudo xolasa. Endi baribir Xushnudbek 39 ma, yo'lida qilib ayting uka. Aka 3 million 800 ming so'm oldinga bo'laveradimi aka? Xayri bormi sunnatiga? Aka yana 50 ming so'm, 3 million 750 ming so'mdan optimga bo'lsa berdim aka. Devon qilishsa bor, xayrni ham o'tib beraman qo'ydi aka. Qo'ylim soni optimga. Tanlab olishga qanchadan beradi? Bitta ikkita urug' qoladiganlar masalan, kimgadir ikkita kerak, kimgadir bitta, kimgadir beshta kerak. 4 million so'mdan luboy tanlab olursiz aka. Kam yo'q bundan. Xayrni o'tib beraman aka, tanlab olursiz. 4 milliondan akalar. Vaqtni uramiz akalar. 4 milliondan tanlab olish kelgan, o'tib beradi. 3 million 750 ming so'mdan optimga oladigan bo'lsangiz, aka yana o'tib ham beriladi. Lekin akalar, hozir Xushnudbek aytganidek, go'sht yog'i ham to'g'ri keladi. 35 kilodan oshiq go'sht yog'i aylanadi. 35 kilodan oshiq akalar. Endi bu ko'chatiga hisoblanadi, endi ko'chat puli buni. So'rab kelgan odam qaytarmayman xudo xolasa, aka. Mana aka. Qo'ylarni namoz bitta eksakni. Qontaq topib ketdi. Gap yo'q. Boqqan akamizga rahmat, lekin shu darajaga yetkazib boqish akalar oson emas. Buni qo'y boqqan odam o'zi yaxshi biladi. Mol boqqan, qo'y boqqan odam boqmagan, bilmagan odam negativ yozaveradi. Anaqa ekan, bunaqa ekan deb. Ikkita mol. Ikkita mol bilan biz 5 ta qo'y boqib ko'ring, bilasiz buni qanaqaligini. Endi to'g'ri oson ish yo'q, hammasini o'zini qiyinchiligi bor. Lekin qo'ylar zo'r yetilgan. Eng mayda qo'y mana shu qo'y aka. Ko'rsatib qo'ysin, eng maydalar mana shular aka. 34 kilo go'sht yog'i bordi mana shular. Chiqadi, yem bular. Nimaga deganda chamalaverib, uje haligi ko'z pishib ketar ekanda. Akalar tavsiya qilaman.
Hozir akalarimiz Doqlaza qo'ydi ko'rib, videodan ko'rib kelishibdi. O'tgan safargi videodan ko'rib. O'tgan safargilar ham shunaqa edi-da. Sheriklarimizmi? Sheriklari bitta partiya. Bitta partiya edi. Mana bu yana davomi ketdi. O'sha videoni ko'rib kelishgan ekan. Olish 8 dona. Lekin xursand bo'lib olishdikilar. O'sha akalar narxida beradi. U narxini ukamizga telefon qilib aytadi. Narxini aytmay qo'yaveraylik, lekin juda arzon berishdi. Zo'r narx bo'ldi. Qilishi bo'lsa yo'lida qilib beraman aka. Tushib berasiz-a? Odamga yo'lda qilib beraman. Endi videoda qo'ylar akini katta kichina ko'rinadi. Mana shu akalarimizga o'xshab mana kelib ko'rib olsangiz aniq olasiz mana shu qo'yda. Qo'y olish niyatingiz bo'lsa bor 100% olib ketasiz, xudo xolasa. Layt urib qo'yamiz lekin. Birodarlar, keyingisi mana jonivorlar bitta layk bosib qo'ydi akalar bularga. Prosta ustilar taralmagan. Lekin qo'yda sifati bor, shunday o'zini sotadi degan darajada. Ana qo'ylar. Son nechta buni Xushnudbek? 22 bosh. 10 oylikmi ular ham? Ha, 11 oylik qo'zlar. 11 oylik qo'zlar, 22 da dummani qarayman, mana chikka turibdi. Osilib qolmagan. Mana qo'ylarni qarayman. Qayt orqaga. Go'shga boqaman degan akalar uchun aka mana. Gap yo'q. Xushnudbek bular qancha qilib berasiz uka? Bo'lishini ayting ularga ham. Yaqin qilib ishqoziga. Bilaman deb. Chiqargan partiyamni 50 mingdan tushib bersam bo'ladimi aka? 27danmi? 37'den. 37'den degan 27'den. Sal tushadigan bo'lsa ko'ngilda bo'lsa tushib bering. O'zi birinchi olib kelasiz haqdan. Hayot bu aka, birinchi qo'l quti olib 3600 so'mdan berdim. 22 dollar bitta olib boqamandagi obunachilarga aka. Ketdi aka. Akalar go'sh yog'iga to'g'rilab aytyapti akalar. Naslga olib boqsangiz go'sh yog'iga to'g'rilanmaydi-yu. Aka kommentariyada negativchilar chiqyapti-da. Qimmat aka. Ha. Qimmat degan akalar ustida kelib ko'rsin qo'ylar aka. O'sha aytibdi ustida kelib ko'rishi. Aka go'shtiga arzimasa qo'ylar aka bepulga beraman qo'ylarni. Go'shiga arziydi akalar. Ana bir ko'rsat. Hozir qassob Mag'lonli qassob akalarimiz kelib ko'rib, shunday xolis pichib berishdi. Akaxo'ja aka mana 35-36 kg go'sht qiladi. Yuvasdan ko'rsatdim qo'ylarni mana beli bilan aka. Bunaqa arriq qo'zi emasda bular mana aka. Qo'ylar. Go'shtiga ham qo'qtaydi qo'zlar aka. 3600 dan akalar tavsiya qilaman bosinglar lekin. Xudo xolasa yana 5 oy boqsangiz go'sht yana oshib qolsa akalar sizni yutqizasizda. Xudo xolasa hech kim yutqizmasin. Hamma olgan odam hech qachon ziyon qilmasin. Yomon yo'q qo'yibman. Prosta aka pardoz bo'lmagan aka. Gap yo'q. Kichinasini olsa qancha qilib berishdi deb to'laydi deganlar. Hoji bolalarimizga kichinasini. Aka 3 million 30 mingdan tushib beraman kichinasini olganlarga. Qancha o'sha tushib beradigan narxingiz? 3 million 300 mingni o'zim chiqarib beraman. 3 million 300 dan, ha? Tanlov olishga bo'lsa qo'shlar topib beraman aka. 3 million 300 dan o'zi chiqar. Nechta chiqarib beriladi 33 dan? Nechta bor ichida kichinasidan? 33 dan aka 3 ta chiqarib beraman. 3 dona. Ha, 3 dona 3 million 300 ming so'mdan chiqarib berishgan akalar. 36 dan lekin hammasini quyug'i suyug'iga olsangiz bo'laveradi. Qo'ylar zo'rda. Endi mavolar boshqa narsa akalar. Umuman qoni ham, kalla boshlari hamma yo'q, umuman boshqa narsa. Akalar, telefon qila olasizlar. Hayajon tavsiya qilasizmi, nima deysiz telefon qilganlarga? Mana birodar, oling aka. Xudo xolasa semirganiga, tish buzganiga kilo qo'shadi, foydalasiz inshaalloh. Birodarlar, sog'liklar mana. Bular ham Surxondaryomi? Surxondaryo uzun tumani. Qanaqa yoshi qanaqa? Bir ikkichi ham tushib uzmagani ham bor shekilli buni ichida. Uzmagani ham bor aka. Ha. Eng kattasi aka 3-chi qoringa bo'lgan. Eng kattasi. Eng kattasi 3-chi qoringa, bo'lmasa birinchisiga, ikkinchisiga ekan. Soni nechta buni? Bittaga 27 bosh. 27 bosh. Qochganmi bular? Qochgan bo'g'oz qo'ylar. Bitta mana shu qo'yimiz bor, tushib uzmagan. Mana ha. Gumon aka. Qo'yani qochgan. Endi qo'chqor yurgan akalar qo'chqor qo'shib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Qo'chqor bo'lsa 1-2 soatda bilinadi o'zi qochgan qochmaganligi. Xushnudbek qancha qilib berasiz uka? Hoji aka 3 million 600 ming so'mdan qilib bersam bo'ladi. Ya, hamma 3 million 600. Bularim bo'g'oz aka. Hamma 3 million 600 chiqaryapti. Siz birinchi qo'lsiz uka. O'zingiz o'sha odam bo'lsangiz. 100 ming degan hoji aka. 3.5 dan. Uni chiqarayotgan qo'llarni solishtirib ko'ra olaveradi aka. 3.5 milliondan. Ha. Yana qayri bo'g'oz aka. Yana aytib beradi, ha, bu boshqa gap aka. Yana qayri bo'g'oz. 3 million 3.5 dan bo'ldimi hozir? 3 million 500 mingdan xayri bor, ha? 3 million 500 mingdan xayri bor aka. Mana qo'ylar bitta ko'ring. Prosta charchog'i bor aka, pardoz berilmagan qo'ylarga. Kelib ko'rib, tishini ochib, ko'rib, hamma yerga solsin. 85 minus aka. Ha, 85 yuqorisi ham bor, pasi ham bor, to'ppa-to'g'ri. O'zi o'shadan bu ukamiz, o'shadan olib keladi, pastni ham boshqa yerda qo'yini olib kelmaydi umuman. Faqat o'shani qo'yini olib kelasiz, ha? Faqat Surxondaryo, Tojikiston, Qashqadaryo o'shani qo'yib keladi.
Lekin qo'ylar akalar zo'r. Tavsiya qilaman. Uruqqa, boqqani, qo'y qo'ygani, uzoqroq yemlagani hammasidan top beradi. Telefon qilaverasizlar. O'sha tomonga borib qo'ysangiz, o'sha odam ishingizni bitirib beraveradi. Telefon qilaverasiz. Hoji akamiz yerda, hoji akamiz Dilbek sarf sog'lig'i bu bo'laylik. Oxirida video olib ko'rsatamiz, aka qo'ydi. Gap yo'q. Akalar telefon qilamiz. Tirsladim aytdim. Mana, yana bola arashan so'raganlarga, bunga xushimiz beydi. Bitta tanish hoji bo'y tashab ketibdi. Chetdanmi hoji bo'? Ha, Nechinchi bolasi ekan u? Qo'zi. U 2-chi bolasi, qornidagi 3-chi bolasi hozir. Bo'g'ozmi ekan? Ha, bo'g'oz. Izilbay hoji aka bu. Qornidagi 3-chi bolasi. Ha, 3-chi bolasi. Yo, bolasi 2-chisi ekan. Hozir bolasi ham 7-8 oylik bo'libdi, sog'liqcha zo'r ekan. Qo'ydi kallalarini ko'rsatdi. Yeb ichish yaxshimi ekan? Ha, aka mana qo'zi. Chinishda, chin ochinchi? Chin aka. Tek, tek. Ishlari 8-ta to'libdi, bosmayapti aka. Rada to'ldirib ishlari. Ya'ni kuchul bemor bolasini oldi. Qancha ekan, qancha ekan bu endi? Aka 8.5 million kami bor. 8.5 million ena bolaga. Ena bolaga, yana qornida bolasi ham bor aka. Qo'yvarincha ena bolasini deb aytish. 8.5 million so'm kami bor ekan, akalar. Bolasi ham, bolani ham zo'r beribdi, quloqni qarang. Bir xil enasi. Yuqorida ham zo'ri qo'yilgan, Qirg'izistonda 3 million dollarga qo'chqorib qo'ygan aka qo'yilgan. Bunga? Ha. Qo'chqor ham yaxshi qo'yilgan ekan, telefon qilaverasiz akalar, lekin sog'liq katta sog'liq. Bolani qarang. 8.5 dedingizmi? 8.5 million kam bor, tushib beraman aka. 8.5 kam bor ekan. Xolis xizmat qilyapti ukamiz. Sotib bergin deyishgan ekan, mana telefon qilaverasizlar. Nomerni bering, Xushnudbek. 95-lik. 988. 99-19. Shu bittami? Ha, o'zi bu. Shuni qo'yaverasiz, telefon qilaverasiz akalar. Salomat bo'linglar akalar, yaxshi kunda ko'rishguncha. Bozor olamizni yengil qilib bering. Davolasa, hammasini yo'lda qilib beraman. Qo'yim ko'p kelishaveradi aka. Salom.